Maktab va jamoat joylarida o'tkazilgan reydlar davomida maktab o'quvchilari yonidan nikotinli snuslar topilishi yildan yilga oshib bormoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining ma'lumotiga ko'ra, joriy yilning 25-mayiga qadar 226 ta tutunsiz tamakili snuslar o'quvchilardan olingan. Alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi bilan hamkorlikda tayyorlangan hozirgi lavhamizda tamakili snus va uni iste'mol qilishning oqibatlari haqida so'z boradi. Poytaxtimizda mavjud 340 yaqin umum ta'lim maktablari va ularning atrofida o'tkazilgan nazorat tadbirlarida voyaga yetmaganlarga sotilishi taqiqlangan mahsulotlar savdosi aniqlangan va ularga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rilmoqda. Mutaxassislar esa bunga jamoatchilik tomonidan hech qanday e'tibor berilmayotganiga tashvishlanmoqda. Ota-onasi o'zi pul to'lab olib bergan holatlar ham aniqlandi. Ota-ona chunki nimaligini tushunmaydi uni, hali qanaqaligini tamaki mahsulotini yoki nikotin mahsulotini farzandiga sog'lig'iga tarbiyasi ta'sir etuvchi mahsulot borligini bilmaydi. Hatto yaqinda mana Toshkent viloyatida 25 ta oromgohimiz faoliyat olib boradi. Oromgohlarda ichki ishlar organlari xodimlari jamoat tartibini saqlashga biriktirilgan. Xodimlar tomonidan xuddi shunaqa o'sha o'quvchilarda dam oluvchi bolalarni yonini tekshirganda 16 ta snus mahsuloti aniqlandi. Shunaqa holat bo'lyapti. Buni chekmasa bo'lmaydi. Ukam bosh og'riydi. Bosh og'riganlik sabab o'shani chekadi deb akasini o'zi moliga ketgan shaxsni o'zi olib kelib beryapti. Birinchi marta 1637-yilda Shvetsiyada ishlab chiqilgan, oxirgi 4-5 yil ichida O'zbekistonga ham kirib kelgan snus deb nomlanuvchi bu mahsulot aslida nima? Bu maxsus paketchalar ichiga joylashtirilgan nikotin saqlovchi tamaki moddasi bo'lib, uni unga qo'shimcha hidini yaxshilaydigan aromatizatorlar qo'shadi. Unga yana qo'shimcha konservantlar qo'shadi va boshqa ta'm beruvchi moddalar qo'shadi. Asosiy o'tgan maqsad u tarkibidagi nikotin moddasini qonga sovurilishini ta'minlash. O'sha snus tamaki tutunsiz tamaki mahsulotini Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistikasi boshqarmasi tomonidan ekspertizadan o'tkazganimizda oddiy sigaretda bir marta chekiladigan sigaretingizda 0,02 mg nikotin mahsuloti bo'lsa, bunda bir qopchada 20 mg nikotin mahsuloti borligi aniqlandi. Bu ko'rinmas zahri qotil yoshlar orasida ommalashishining sababi nimada? Bu mana shu nikotinli snuslarni shirin ta'mga egaligi, uni hidi yo'qligi, uni ko'rinmasligi natijasida o'shani iste'mol qiladigan mana shu o'smirlarni ota-onasi o'sha farzandi snusni iste'mol qilayotganini bilmaydi. Ya'ni uni og'zidan ko'lansaqit kelmaydi, uni tutuni chiqmaydi va uni soatlab odam og'zida ushlab turishi mumkin-da. U qonga so'rilib, odamni zaharlaveradi, eyforiya holatiga keltiraveradi, tashqaridagilar bilmaydi. Shunday vaziyatlar bo'lganki, biz o'rganishlarimiz natijasida hudud profilaktika nazorlari tomonidan olib borilgan choralarga qarshi chiqqan ota-onalarimiz bor. Chunki bu mahsulotni ko'rinishidan hech qanaqa ziyoni yo'q va bu oddiygina bir qaysidir ma'noda zararsiz konfetlardek go'zal narsa deb hisoblashyapti. Lekin aslida mana shu go'zallikning orqasida farzandini, hayotini bir nima deydi, zahar kuchli zaharlaydigan bir modda borligini bu ota-onalarimiz ming afsuski bugun bilishmayapti. Mana shu yuqorida keltirilgan sabab va asoslardan so'ng agentligimiz tomonidan alkogol va tamaki mahsulotlarining tarqalishini hamda iste'mol qilinishini cheklash to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqildi hamda mutasaddi tashkilotlarga taqdim etildi. Mutaxassislar qayd etishicha, agarda mazkur qonun qabul qilinib, amaliyotga joriy etilsa, mamlakatimizda sinus mahsulotlarining kirib kelishi va sotilishiga taqiq qo'yiladi. Maqsuda Shirinboyeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar.